ag'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning axloqiga dalolat qiladigan ishlardan yana biri bu zohir i harom bilan qilgan muomalasi zohir ib harom kim edi sahroy arablardan bi qora oddiy bir cho'pon odam iymonga kelgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallani oldiga qachon kelsa bir oyda bir keladimi ikki oyda bir keladimi sahrodan topgan narsasini ko'tarib kelib payg'ambarimizga hadya qilib berar edi payg'ambarimiz ham unga o'zida bor narsani berib turib o'rtada chiroyli muomala ulfatchilik bor edi kunlarni birida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam uyda yo'q paytida Zohir ibn harom payg'ambarimizning uyiga keldi payg'ambarimizni so'raganida payg'ambarimiz uyda yo'qligini aytishdi chiqib ketdi ozgina vaqtdan keyin rasululloh sallallohu alayhi va sallam uylariga qaytib kelganlarida Zohir ibn harom keldi so'rab, rasululloh deyishdi işte, ayollari ko'chadan charchab kelganinizda damalay deb telefoningizni ham o'chirib shunday kersangiz e palonchi keluvdi desa nimaga ketdi ya'ni qarangdi hozir ishi bor ham ishi yo'q ham anaqa bir asablari tarang bo'lib qolgan nimaga ketdi agar orqasidan ko'proq odam so'rab keladigan bo'lsa общем endi bo'libveradi desa haligi biz nimamizda ishimiz ko'p tashvishimiz ko'p shundaymi endi rasululloh sollallohu alayhi vasallam insoniyatda haqqa yetarishlik degan omad yelkasida turibdi bitta o'zining yelkasida turibdi nima dedi biz nima deishimizni bilamiz hammamiz qo'y hadab boravermay g'ashaga ter buyimizda ikki marta bordim ho' borsan ana achchig'i keladi qarang biz o'zimiz kim bo'lganligimiz uchun bilganligimiz uchun kimligimizni narigi odamni achchig'i kelishini qo'y endi mkman deb boravermaylik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima dedilar? shunday qayta kiyindilarda chiqdilar qayerqa ketishimi mumkin zohir masjidda emas hali peshin bo'lgani yo'q qayerda bo'ladi bozorda bo'ladi chunki olib kelgan matohini nima qiladi sotadi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam bozorga qarab bordi bu vaqtda zohirharo o'sha sahoradan olib kelgan o'zini moli dunyosini matohlarini yayib olib savdo qilib turardi shunday turgan paytida orqadan bir odam kelib turib mahkam ikkala qo'lini qo'shib quchoqlab yerdan ko'tarib oldi mahkam siqib turdi hal holga tushib qoldi ya'ni ushlab turibdiyu bu yoqdan bir narsani ko'tarib ketib qolmasin bu sheriklari bo'lsa deb bir noqulay holatga qo'yib meni baqiryapti shunda hali ko'tarib turgan odam yetmagandek qul sotaman qul sotaman deydi haligi zohirni yana cool, achchig'i keladi meni qul deyaptiya deydi qo'r qo' deb baqir chaqirib qilib tashlaganida uni baqirganini eshitib sahobalar yetib kelishdi hamma qaradi zohirni ko'tarib turgan kishini ko'rishgandan keyin kulib qo'yib hammasi orqasiga qaytib ketdi rasululloh ko'tarib turardi rasulullohni quchog'ida turar edi rohmatallilo alamin bo'lgan zotni quchog'ida turar edi zohir kimni quchog'ida turganligini ko'rganidan keyin bilganidan keyin ku'raklarini payg'ambarimizni ko'raklariga ishqab ishqal oldi chunki rasululloh hammani ham quchoqlaermasdi ko'raklarini payg'ambarimizni ko'raklariga ishqab ishqab rohatlanib rasulullohni rahmati quchog'ida turibdi rohmatialila alamin bo'lgan alloh taolo tallo Allah bo'lgan zot mana shu sahroyi kishiga shunday chiroyli go'zal muomala qilardi so'ga payg'ambarimiz tushirib qo'ydi zohir haram payg'ambarimizga qarab yo rasululloh meni sotasizmi dedi meni sotasizmi agar meni sotsangiz dedi bozorda oa kasob bo'ladi dedi bozoringiz yurmaydi bozoringiz chunki men oddiy qora inson bo'lsam xunuk bo'lsam kim meni sotib olardi desa payg'ambarimiz aytdilarki yo'q seni alloh taoloning nazarda hurmating baland dedi sahoni payg'ambarimiz qilgan o'zi orqasidan istab borganligi gibi...